Aziz kanalimiz obunachilari, mana bugun sizlar bilan yana Bo'ston to'yxonasidamiz. Mana bugun Javlon akam efirlaydi. Bormay aka. Chetel turgan musofirlar so'rashadi, Javlon akam bormi? Haykal o'rnamadimi deb. Mana shularga mana hozir. Do'stlar qaranglar mana Javlon akam oshlarini o'ynatyapti mana. Oshlar o'zi tavoqqa sakrab chiqar, tavoq kelsa bo'ldi. Bitta-bitta yurib. To'g'ridan go'shtlar olib keling, bosamiz hozir. Mana hozir bitta qozonda osh tugadi. Doim ali oshxonada oshna ovqatlar, bo'sh qozonlar ko'rsatsam yana o'ylamanglar. Ocharchilik bo'lyapti ekan deb. Prostak. Yuz ustiq insonlarda. Yuz ustiq insonlar qabul qiladi, ko'radi, keladi. To'ylarga qatnashadi. Ha Javlon aka, nima deysiz? Sizdan gap kutyapti. O'x, siz os. Ay, ko'rib turishibdi hozir mana. Koreya, Rossiya, Fransiya, Germaniya. Qolaveradi aka aka. Anya. Mana ekonomika deganlari bu hech narsani isrof qilmasdan sarflash deydimi? Mana aka. Yog'larni hozir shashmasdan yog' idishga quyyaptilar mana. Sizlar gapirmas ekansizlar-da, ha? Gapiradi-yu, endi hozir xijolat bo'lyapti-da ma'noda. Qo'pol bo'lamiz, biz gapirmaymiz. Siz qanaqa chiroqqa turib olib to'sibsiz. O'zingiz to'sibsiz-da. Ya, men nima qilyapman? Sizlar bizni ham oladi. Bu forlar zo'rda. Sizni ham oladi. Tanam bilishmaydi, ertaga kech. Mana xudo xolasa shanba kuni ko'ramiz-da mana hozir. Aziz do'stlar, bugun qaysi kun? Çarşamba. Bugün çarşamba. Şamba günü mü? 1 2 3 gün daha kelgen de. Çoraylı qılıb olmayın. O'z vaqtida yetkizib bera olmayapti sizlarga efirlarni. Osha favqulodda vaziyatlarda bu. Bu havo, yomg'ir. Bugun Diyorbek'de to'yi bugun. Shu o'rinda aytib o'tay, obunachilarimiz bugun Diyorbek degan bola bor, shu qaysi mahallaga? O'zi orqamda bekinib turibdi. Mana hozir Diyorbekni kimligini olsam, Tohirjon ko'rinsa, o'zi bilasizlar. Tohirjon xizmatda ekan mana. Bir marta chiqib qolsangiz. Zafar aka. Mana do'stlar, sizlar bilan Bo'ston to'yxonasini ichki ko'rinishiga qarab kiryapmiz. Husan aka yana mana aksiya qilyapti-da. Husan aka aksiya qilyapti. To'y vashlarim qo'y. Mana Husan aka yana xizmatda-da mana kecha videosi chiqdi mana. Yana xizmat. Ari tinsa ham mana Husan aka tinmayapti. Xuddi hali sizni paylab yegandek odam bo'lib qolyapman-da. Qattiq bo'lsa papalib qolyapsiz-ku. Qo'lida hunari bor odam mana shunaqa tinmaydi-da aka. Charchamaydi aka. To'ylab bo'laversin aka. Madamlar, qaysi to'y bo'lsa, o'sha kimasi bizga. To'y bo'lsin. Hali videoyingizni chiqarodim, hali osh solayotganingizni chiqarodim. Chetdan yurganlar Telegram botimga yozishibdi. Aka, u sohasi nima deb? Kim yozibdi? Chetdan tanimayman, endi ko'pchilik obunachilar ko'p-ku. Jonlar sog' bo'lsin ularga ham. O'zining sohasi qimmat sohada deydi.
ana o'zingiz aytib o'tyapsiz, sunakam sohasi qimmat sohada. Bebaho soha. Odamlarni qo'yib uchun qutiramiz. Yigit kishiga 40 hunar oz. Sizda bir 47 ta hunar bor-a? Yo'q. Agar bir rizo bo'lsa sizga. Sog'ing rahmat sizga. Kechir shunga to'g'ri. Tasvirchi Elbek Dadajonov. Jo'lan ekan mana. Yana qaytamiz. Kemasi yo'q, yo'q qilgan tavoyi, nima bu? Kemasi yo'q qilgan tavoyi, ha? Bu yerda. Bu yerda yotdimi? Ha. Ikkisi o'sha odam? Yo'q. Ikkisi odam? Aziz do'stlar, sizlar bilan tez orada ko'rishamiz.